Kimni yoshligi bu televizorlarni ko'rish bilan o'tgan? Yana bitta sotiladigan kvartiramizga kelganmiz. Xo'p, kvartiramiz bir xonalik, 33 kvadrat maydonga ega bo'lgan. Egasi вообще шоколад odam. Sababi uyini полностью remont qilib, ta'mirlab, sizga чётко qilib tayyorlab qo'yaptilar. Mana lyustralargacha hamma narsasini getirib qo'yganlar, polni ta'mirlab beradilar. Xo'p, aytib o'tgandek, bir xonalik, 33 kvadrat. Встроенный shkaflarni qo'yib, chiroyli ta'mirga chiqarsalaringiz bo'ladi o'zlaringiz uchun. Bu yoqda санузел qismimiz, санузел qismimiz бардак roq. Bularni ham hammasini ta'mirlab, chiroyli qilib taxlab beradilar. Холодильник imiz qoladi, kir mashinkamiz qoladi, yoshlikni eslatadigan основной televizorimiz qoladi. Кухня набор lari qilingan. Hammasi чёткий. Kvartiramizni narxi 29 900 dollar deyaptilar. Yana плюс-минус o'tiladigan joyi bor. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol pastda nomer qoldirilgan aka. Bemalol telefon qilib bog'lanib, baraka qilishingiz mumkin. Kvartiralar sotiladigan ijara bo'yicha bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Sellers Buxoro sizlar uchun xizmatda, xizmat uchun layk, подписка esdan chiqmasin. Salomat bo'ling.